Ma gars, salam alaykoum, va bzavotin, ça, mirmongé, kela, rassonnoi, le maza, bosh, le mas, le hola, ça, prenchoi, le mas, le train, que toi, tu vois, ça. Tac, on chile, batan, je t'ouvre, mon hamana, ça, si j'ose, le gars, on nous bosh, le gars, on va. Y'a le bosh, le magan, again. Attends, Ga kelib Bishkek shahriga kelganmiz va bu yerda xudo xolisa o'yin tomosha qilishga harakat qilamiz. Nima gap? Gaplarim eshitilyaptimi? Tinchmisizlar? Da, ko'p kutgan o'yinimiz xudo xolisa yaqin atroflarda boshlanadi. Bolalar, hammaga faqat chatda iltimos bo'ldi. Sizlarning oldin aytaman, bilasizlar, o'zbek sal qonga to'la, o'zga qon to'la. Hech qanaqa negativ yozmanglar, iloji bo'lsa. Yo, dak pak hamma narsasi bor. Faqat o'ynamas. Yaxshi muomalada bo'lsin, iloji bo'lsa, bolalar. Shunga kelishamiz deb umid qilaman. Tak, o'yin hali boshlangani yo'q, nima narsaga kirishyapti bular. Kelinglar, men bu yerda ovozlarim eshitilayotgan bo'lishi kerak. Ovozim normal eshitilayaptimi? Balam past qilaymi, nima qilib oldim? Bo'lib chatga qaramaymiz. Iloji bo'lsa, bolalar, faqat sizlardan iltimos so'rayman. Hech qanaqa negativ bo'lmasin. Ochiq gap. Qirg'iz bolalari o'zlar kutib olishdi, juda zo'r kutib olishdi, ochiq gap. Qoyil qoldik. Shuning uchun faqat hurmat. Qarasho bolalar o'ynamas kevot bo'ladi hozir nechta anaqada. Xudo harakat qilamiz shu narsani. Qarasho, faqat yaxshi kayfiyat bu o'yinni mazza qilib tomosha qilamiz. O'yinimiz xudo xolisa ko'p bo'ladi. Va hozir esa biz chiroyli o'yinni tomosha qilishga harakat qilamiz. Tak, moderatsiya. Tak, hozir men bir ikkita nastroy kalamni qo'yib qolay, bu yerda bo'lish kerak. Sistemani eshitaman. Tak, o'yinimiz xudo xolosa boshlandi. Kelakamaga omad tilab qolamiz va o'yinimiz ketdi, bolalar. Bolalar, podpiska tashlash unutilmasin. Dak yo'qmi? Dak bor. Gigabaytmi? Yo'q. Steam original kontra. Steamdan bo'ladi hammasi. Tak, o'zimizni jaydar yigitlarimizni bilasizlar, ko'rgansizlar va hozir shular o'ynashadi. Polnostyu jaydar yigitlarimiz. Da, to'ppa to'g'ri. Ketdi. Kelganimizga omad tilab qolamiz va o'yinimiz boshlandi O'zbekiston Pros Qirg'iziston komandasi bilan. Mana hozir esa Jignaut. Mitta qolsa ekan, bu yerda harakat qotdi. Ko'ramiz, bu yerda qabul qiladigan o'yinchimiz kim? Shama. Voy, Shama harakat qotdi, lekin to'kadan bitta minus bor, adotdan minus borda. Bu yerda pastdan o'yinchimiz ekan. Adotdan ikkita chiroyli minusimiz bor va hozir esa Bayga harakat qilishyapti. Voy, men Telegram o'chirmasam bo'lmayapti. Men hamma bezida qoyapti, iloji bo'lsa. Tak, hozir o'tdi esa Qirg'iz komandasi sekin harakat qotdi. Hangi qo'yilgan bomba? O'zbekiston jamoasi bu taqdim ishtirok etmoq qolsa, yo'q, bu yerda implant qaralib, pomoj orqadan qarashib yordi. Bu yerda sayjina o'z vaqtida ketdi va oxirgi o'yinchisi Manya. Manya qoldi. Seyflar ekanmi? Bitta o'zbekli qiynotib yana bitta minus bor. Hozir ikkita o'yinchimiz qolgan. Trip o'tdi. Pahoda seyf qilishga harakat qiladigan minus bor. Yo'q. Jignaut minus qildi va birinchi raund o'z hisobiga tushdi. Qoyil. Bruno hisobimiz bolalar. Ha, по-русски тоже добавьте комменты.
Nu pasteurize, brat, pasteurize. Dați. Так. Та босом ойинчилар ko'rasizlar, kim bilan o'ynayotganini. Steam skibot hozirdan emas va bu yerda Toshkent komandasi harakat qildi. Ikkita grant tushdi odamda, ikkita kirib, odamda bitta minus, odamda jagona minus qildi. Bu yerda jigirni avtdan bitta minusimiz bor. Va bu yerda Saidan ham minus va Saidan ikkita minus hozircha va oxirgi o'yinchimiz Manya qolgan Digilda. Voy, o'mo bir vurdu qozi butdi men ya, hozir jiganga uchirib yordi, lekin salto otdi hozir. Hozir yana salto tomosha qilishga harakat qilamiz, bolalar qani. Yo, o'xshamadi. Va bu yerda salto tra minusimiz bor va 2-0 da train kartasi. Hamma o'zini ikkini ko'rgan. Da hozir Azbekka beraman. Yana o'yin bo'lgani, hozir tez o'yin bo'lib ketgani uchun men tez qilib tashladim. Hozir men Afsano akkauntiga kirganim yo'q. Afsano akkaunt kirganimdan keyin esa berishga harakat qilaman Azbekka. O'yinga qaytaveramiz va bu yerda 2-0. Men nastroykam pastki 1 soat nastroyka qildim, sal nitoroq bo'lib qolgani uchun. Bu yerda hozir Eka bo'ldi. Qirg'iziston komandasida, O'zbekiston komandasida jigida. Abi hozir birga tushib ketyapti. Bu yerda hozir mittadan shapat berib qo'yishgan. Hozir bu yerda jigidan bitta minusimiz bor. Adot tepadan. Harakatda jigida ikkita minus. Bu yerda adot minus bor ekan. Harakat qildim, bitta minus bor adot tepa va oxirgi o'yinchi emas. Bu yerda esa oxiri yana mana qolgan, lekin jiga avpida hozir urib oldi. Va 3-0 endi esa hozir esa normalni raund boshlandi. Pulni zakup bor hozir. Son komandasida. Kelinglar hozir AP o'yinchimiz kim ekan, u tomosha qilamiz bu yerdan. Namangandan salom hammaga. Kontr oz yo'qmi? Kontr oz bormi? Bolalar yetinglar, bo'lmasa yetib to'g'rilab yuboraman hozir, chunki tez yoqdim deman. Jiga bu yerda patat qo'shotligi bu yerda. Eringdan bitta chiroyli minusimiz bor hozir. Eringga qo'ymasam ular AWP'da o'ynab turibdi hozir. Adotdan bitta minusimiz bor. Qani ko'ramiz. Shamadan bitta minus bor. Shamadan Mayadan bitta minus bor. Mayadan Shamadan ikkita minus bor. Birinchi raund hisobiga o'sha Qirg'iziston komandasi. Va uchuvar. Ovoz bormi? Bor. Bola chotki bola. Bola iltimos qilaman sizlardan, chatda hech qanaqa negativ yozmanglar. Faqat o'yin tomosha qilamiz, bir-birimizni hurmat qilamiz, lekin haqiqatan Qirg'iziston bolalari juda jaydar yigit ekan, kutib olishdi, malatsi, qoyil. Unaqa kutmagandek, hamma narsasini o'zlari bishib chiqib berishdi. Hozir esa eringni qo'yamiz, o'yinni hozir minus bo'lish kerak edi, lekin ikkita o'yinchimiz kirgani yo'q. Bu yerda esa hozircha o'yinchilarimiz Eringdan ham bitta minus bor. Avfud yomon o'ynayapti hozir. Ering o'yinchimiz adotir minus qildi. Tenganator. Dan hozir zo'r minus. Bittim ham hozir yomon qattiq chiqib ketdi. Zellan chiqib ketdi minus qildi. Hozir jigirdan ham bitta minusimiz bor. Shama hozir pasharkadan harakat qildi kelishga. Zo'r pozitsiya turibdi. Minuslar kamma. Shama harakat qildi bu yerda. Va bu yerda jigirib yubordi, oxirgi o'yinchi emas. Manya qolgan 1-2 vaziyat. Jon bo'yicha pash 135 bo'yapti, bitta o'zi chiqib berar ekanmi, ko'ramiz. Shuni ko'rdi, bitta o'zi adashsam birga harakat o'tdi. Voy, ikkalasi ham joni juda qizil. Lekin raund olib chiqsa bo'ladi. Manya harakat qilar ekan, minus qilsa manga tomosha qilamiz, kelinglar. Jiga tepada. Bular lekin bu yerda jiga mana urvordi hozir. Va hisobimiz 4-1. Hozir ko'rsanglar bular MVP o'yinchimiz hozircha 9 kill bilan jiga bo'yapti. Adot 6 ta. Manyadan 5 ta. Va 4-1 hisobimiz. Impreqo Alpomish sentra harakat qilib chiqishgan. Bu yerda esa shamada hozircha zakup bor. Chala zakup, lekin birga harakat qilishmoqchi, birga o'yinchilar ko'rilichi tepada bitta o'yinchimiz bor. Qo'yolmayman nimagadir.
Orqadan kelyapti bu yerda hozir. Nusisa bo'lar lekin. Shama zo'r pozitsiyalarga bu orqadan imperator o'z vaqtida keldi yuz qorda. Eng minus bor bitta bo'lmayam yotdi. Voy zo'r pozitsiyada lekin hozir. O jiga ikkita chiroyli minus qoldi jiga o'yinchi emas. Voy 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 nima qoldi bu yerda hozir. Va xorg o'yinchi emas bo'lsa. Tengator qolgan. Так, hozircha hisobimiz 2-1. Tab bosib turibman, ko'rib turibsizlar hozircha. Counter boshqa. Counter boshqa. Shunda sal hozir anaqa bo'ldi. Oxirgi o'yinchimiz походу естественно Tengenator. O'yinchimiz safe-da. Zo'r minus qildi hozir, opa. Safe qilishdi. Так, shunda hisobimiz esa 5-1. Endi ko'ramiz. Zaki bo'lar ekanmi Qirg'iziston komandasidan. Пока что Эка. Эка раунд o'ynashotdi. O'zimiz esa qolgan 5-5 bollari. Va hozir esa bu yerda esa sentrdan harakat qilyapti. Bitta faqat AWP bor. AWPdan ko'ramiz bu yerda. Endi o'p, Dusol minus bor, Jignat minus qoldi bu yerda esa. Digildan ham yomon minus bor. Mania bilan Digil nima qilishyapti? Ekranni top chiqib ketishadimi deyman hozir. Sajin bitta o'zi qolib ketdi. Sajin bitta minusimiz bor. 1-3 vaziyat, lekin tepada o'yinchimiz bor, ko'rganmagan kerak bo'ta. Tokas. Tokasdan hozir ikkita chiroyli Digil minus bo'ldi va ikkinchi raund top chiqdi. Pastda Eka. Na, Eka raundda olib chiqib ketish. Hozir Zakub bor. O'yinimiz sekin-sekin o'yin ketyapti. O'kan nima karta? Так, mayli. Anaqa javob bo'ldi. Kimning kartasi? Karta O'zbekistonniki, o'zimizga? Yo'q, bu yerda Libo kartaga kiradi. Libo kartasi. Da, bu yerda karta farqi yo'q. Hozir kichik ketyapti. Mitni harakat qotiligi bu yerda hozir. Yaqin o'yinchi bor, bu yerda jigini urib yubordi. Mana hali ham tepida qolganligi. Eshitibdi hamma o'yinchilar. Mana bitta minus borligi, bitta sayr urvordi hozir. Endi Ering o'yinchimiz. Hozircha AWP'da bitta o'yinchimiz tushgan haqida informatsiya bor bo'lishi kerak. 3 ta o'yinchimiz B'ga tushib ketgan. Orqasidan Tegnator chiqib bilan. Jiga. Minuslar kam. Jiga bitta minus bor. Voy, uchirib yubordi lekin qoyil. Jiga. Bu yer qali. 9. Juda yaqin minus qilib yurgan. 90 ta minus bor. Lekin bu yerda esa orqada turgan Adauti bor bekin olgan joyida va 6-chi raund hisobiga olishda 6-2 hisobimiz. Turgan bomba informatsiyaga. Bombani vaqti 45 soniya bog'lash. Так. Так, o'yinga qaytaveramiz bu yerda Shamadan hozir Digil. Lekin bu yerda kim o'y? Ergenatordan AWP bor. Ergenator ko'ramiz. Alpamizdan bitta chiroyli minusimiz bor. Minus qilar ekanmi ko'ramiz. AWP da o'yin oldi. Bitta minus, Ergenator bitta minus bor. Ikkinchi urar ekanmi? Yo'q, bu yerda hozir Zed proxotni urib yubordi Sajin. Oxirgi o'yinchimiz qolib ketgan Zel tarafda. Minus qilar ekanmi ko'ramiz bu yerda. Ko'rda. Hamma infansi va 6-chi vagonda bo'lganida Ergenatordan ham chiroyli minusimiz bor. Lekin jiga orqadan kelib minus bordi 7-2. Так, nima kimga ham? Paket paketga salom. Так, YouTube hozir 2 jigirdan toz naglayotib bitta minusimiz bor bu yerda. Shagada o'yinchimiz bitgan ko'rdi. Alpomishdan bitta minusimiz bor. To'ka. Minuslar kam Alpomishdan yo jigir yubordi hozircha bu yerda. Vau. Shaman probit qilishyapti. Jigidan 2 ta minus va Alpomishi hozir yubordi Zel tarafdan va oxirgi o'yinchimiz Zelni qolgan mana. Mani o'yinchimiz juda zo'r o'ynayapti hozir shu o'yinchimiz. Dalli moment.
Постоянно клашты ховатты лейкен, кой. O'yinchimiz qo'ygan lekin. Lekin sayb o'tib turvordi. 8-2 hisobimiz. Bola tab bosib o'tib turib ko'rsanglar bo'ladi. Hozircha jigina 18 ta kill. Adottida 11 ta. Hozir zakr bo'lish kerak bizlar. Tirzu qirg'iz bor o'yinchilarimizdan. Endi ko'ramiz. Minus qilib berar ekanmi? Keling, avp olgan bo'lish kerak hozir Ering. O'yinchi emas. Да, дигалы золотар экенлиген, қойил. Тергина атасы пожака тарапты, пожакан чыкчады ми деймен бутта. Иргина атасы уже бэгэ кайтып кеткен экен. Жуда тез ойнышу отта, мания деям аупа. Бэгэ харакет қоатты, тепеда ойнышымыз бар экен. Бутта есо правит кылышу отта, азар. Лекен зел тараптан азу митты вапчы кеткен болыш керей, камыда. Shotda botda esa Dragonatordan bitta minus bor. Voy, to'pni urib yubordi lekin qo'shni sweet qila olmadim. Alpomish. Alpomish chiqdi sentrdan, hozirda hopdan tepada o'yinchimiz bor, shamma bitta minus borda. Alpam. Yo, Dragonatordan bitta chiroyli minus ajidan ozi oxirgi o'yinchimiz bomba bilan qolib ketgan. Sayidan bitta minus bor. Voy! Sayi nima qo'rosan? Ikkita chiroyli minusimiz bor hozir Sayidan. Va bitta o'zi qolgan. 2-1. Sayi o'yin tomoshalar 24 HP bilan. Sayjin olib chiqib berar ekanmi? Sayjindan 3-chi kill. Bomba ham qo'yilyapti. Oxirgi o'yinchimiz 9 qolgan bu yerda. O'yinchini ko'rdi. Olib chiqar ekanmi? Ko'ramiz. Voy, mana sizlarga kill, mana sizlarga clash. 4 ta minus qilib raundni o'z hisobiga olib chiqib ketdi lekin. Sayjin, Sayjin qoyil. Taka informatsiya turdi. Так, hozir esa bu yerdan mitni agri chiqib ketgan o'z sentrdan. Hamma bilan ochiq harakat o'tib zo'rdi. Shamada yomon digilni hozir minusimiz bor. Sayjini hozir chiqib ketsa, sayj 2 sekund 13 minut qolar ekanmi? Voy, tushirib yuborishdi bu yerda. Toka. Va bu yerda maydan bitta minus bor. May oxirgi o'yinchimiz qoldi. Digil juda o'ynayapti, zo'r o'ynayapti. May o'yinchisi 31 HP. Mania. Da, 5 ta bo'ldi. Esdan chiqib ketdi. Glockdan bitta minus qildi-yu, to'g'ri. Glockdan minus qildi. Ace bo'ldi, to'g'ri. Sayjini ace. Просто anaqada Glock esdan chiqib ketdi-da. Так, hisobimiz bo'yicha 10-2. Toka soz avpada o'ynayapti. Dalli moment 5-chi vagon chiqib olishgan. Bu yerda esa Sayidan yana bitta minus bor. Sayid tepadagi o'yinchimiz minus qoldi jiga. Mitni og'zangla chiqib bitta tokasi o'ldirib yubordi. Mitni dalish ko'rib tomosha qilamiz. Rustokan butun maya. Maya yomon bo'lyapti. Hozir maya va Astanos Triglov aktivno o'ynayapti. Ham постоянно клашты қоятты. Импрахилдан бит минусымыз бар. Пожарканы минус қылған. Ва қозы аға харакат қылышы отты. Адотти походу бомба қояды. З тарафқа ва мания нагли шығады. Мекан көреміз. Бомба қойылды. 2-ге тор вазият болды. Қозы майдан 10 минус бар болды, лекин адотти размендә. Va oxirgi o'yinchimiz bu yerda. Tenga natr qolgan hozircha. Save qiladi futbolibomu. Save qilmasa bo'lmayapti bu yerda.
Sabımız isə paxodu hazır umburu 2 bölədə. Так, умру ке хороших соп у нас. Ой, дальше там уже поурамыз. Ну, болар кем будто. Так, дропля берешь вот. Келили, бізе вот так хазар. Основной ойнчу мы джиги болады. Джиги ойн там уже храмыз. Келили, ау, пыда. Тас мюску берер кем ма? Оооо, азгин холды лейкин. Будто миттенам тим юзу. Ойргин атыр дайм о минус. Джигир нам тенам тим юзу бар. Mitte nagle chiqib ketgan. Hozir Zeldan. Terminatordan bitta minusimiz bor. Hozir jiga minus qildi. Oqarib qoldimi deyman. Da oqarib qoldi. Eringda yomon hozir chiqib minus qoldi. Ikkita o'yinchimiz pajarakadan chiqqan. Va bu yerda esa o'yinchilarimiz Adotti. Hammasi eshitdimi? Pajarakada bo'lgan eshitdi. Sajin AWP'da. Bomba esa yotibdi. Ace qorda. Ace qorda. To'rtta dorma. Glock esdan chiqib ketdi. Bor, Glock to'ldirgani. Ace qorda 5 to'ldirdi. 6 qopamidi. Kamida joni kammidi, lekin o'zi hozir qaraylar, Adotti hozir paysdan ketyapti bu yerda esa ikkita o'yinchimiz Erin kammidi, eshkanmi, keyin eshmaganmi hozir. 2-3 Sajin. Sajinim bitta minus bor hozir. Adotti minus qoldi. Va oxirgi o'yinchimiz Pajakada qolgan bo'ldi. Mania как всегда клатч olib chiqib yurar ekanmi ko'ramiz. Eng aktivni Sirlok bo'lgan, bitta minus bo'lgan, bitta minus bo'ldi. Hozir birga bir vaziyat, ikkita olib chiqdi va qo'yir. Mana sizlarga. Ikkita klatch qilib olib chiqib ketgan Mania o'yinchi emas. Ram top chiqib berdi uchinchi. Shapat. Shapatni berib tashlashyapti lekin qoyal. Mana o'yinchimiz hozir ham to'p chiqib beradi uchinchi raund hisobiga o'tdi. 11-3 oxirgi raund tomosha qilamiz bu yerda. Kim qanday harakat qiladi? Tokas tepada. Shama AWP'da dalli moment. Mana hozir основной клатч министрimiz hozir. Raund to'p chiqib bu yerda pasak zilda harakat qilishyapti bu yerda bombalar otdi. 3 ta o'yinchimiz. Shama harakat qilib berar ekan minus qilib berishga. Ko'ramiz. Hech kim ko'rgani yo'q. Qarib qoldi. Mana yomon urvordi hozir bu yerda. Terminatordan bitta minusimiz bor. Bu yerda qarab turishyapti hozir. Minus qolgan mana yo'q bu yerda. Sajin urvordi. Ikkita o'yinchimiz kirib ketgan. Ko'ramiz Shama. O'yinchi emas minus qilib berar ekanmi? Qaytib ketdi. Ering. Eringda ham auto ering urvordi hozir Sajinni bu yerda. Sajin urar ekanmi? Yo'q. Yerdan chiqib ketgan, lekin Shama orqadan kim minus qordi va mitti qolgan. Mitti 1-3 vaziyat, bomba esa ham o'zida. Bechara Jaga. Hozir ikkita o'yinchi emas, Dalni Mamet Ben ushlab turibdi AWP'da. Mitti va oxirgi raund. İki oyuncumuz hazır bu tarafta. Bakalım çürüş müydü arkadaşlar? Mitti ne? Bu da Şahmadan iki double kill ball ve Umbulu Tor perikot bu attı balla. Umbulu Tor. Uzbekistan komandası Umbulu alışken Kırgızistan komanda ise Tor'ta. Yeni perikot. Tomoşa klan. Birinci round. Blesle. Her safar juda vajni. Juda vajni. Так, Umbulu Tor va perikot. Telekameraga o'tilib qolamiz va o'yinimiz уже boshlandi. Qolcha birinchi karta. Birinchi o'yinimiz birinchi kartasi The Train. Ikkita kuchli komandalar yig'ilgan. Zbor desa ham bo'ladi bu yerda. Va o'yin tomosha qilamiz. Hozir dalli moment Shama. Так, tepada o'yinchimiz. Jagasi shagaga chiqib ketyapti. Bu yerda esa Sajin harakat qildi ochishga. Hamma chiqib o'tar ekanmi? Sajin joyida qimirlamasdan turibdi lekin. O'yinchilar ko'rib tushayotgani haqida. Muzlar ekanmi lekin bu yerda kizibdi.
Mana bilan targ'inatordan ikkita chiroyli minusimiz bor va bekirib ketishdi hozir. 90 komandasi ham shama harakat qotdi ochishga, ikkinchi ko'p turibdi. Minuslarigami ko'ramiz. Yo'q, hali qilgani yo'q. Bu yerda esa Jiggernaut qo'yamiz. Kela Jiggernaut hozir juda yaqin o'ynayapti. Bitta minuslar ekan, bu ikkala o'yinchini ko'rgan. Minus bo'lar ekan, Jiggernaut bitta minusimiz bor hozir. Va qolmadi, o'q qolmadi desa ham bo'ladi. Endi Alpomishdan minus. O, Adotter ham yetib yurdi. 2. Endi esa 2-3 vaziyat. Ering tepa tarafdan minus qo'yaptiling. Oxirgi o'yinchimiz qolgan. Ering. Va bu yerda esa Adotter vordi. Bomba esa shipchi bo'lmasa ham oxirgacha yechildi va birinchi raund o'z hisobiga o'tdi. Qoyil. Dakla bor, akala, dakla bor. Tak, 1-0. Hozir Qirg'iziston komandasida Eka dalni moment. Adotta center ishlayapti. Sayjin bitta o'zi tomosha qildi. 4 ta o'yinchimiz hozir, lekin shamada kalash bor hozir. Katta impact bo'lar ekan, tomosha qilamiz. Shama harakat qildi, lekin o'tadi. Adotta minus qo'yardi. Bu yerda kalash olishga harakat qilar ekan, Adottan ikkinchi minus bor, kalashni berishmayapti lekin. Kalashni berishmayapti. Kalash olib ketdi lekin, aldab. Bu yerda esa tepada Sayji o'yinchi emas, ikkita chiroyli minus qo'yardi, bomba yotdi va oxirgi o'yinchi Ering. Uchinchi nuvar ekanmi? Va bu yerda esa triple kill Sayji o'yinchimizdan. 2-0. Hozir esa bitta kalash ishlab berishgan, yana hozir kalashlar olishgan kamida maksimalni, chunki 11 ta переход bo'lgan, olmasa bo'lmaydi. Bomba qo'yilgan. Endi vaqt ko'rinmayapti, to'g'ri, endi kontr boshqa bo'lgani uchun harakat qilamiz, to'g'rilashgan. Hozir zelda harakat qilishyapti, minus bo'lar ekanmi, juda yaqin infraqil Alpomishdan bir minus bor, Alpomish mitti bilan birgalashuvchi hozir tepadan chiqib ketgan, bu yerda ikkita ujur minus bor, entry bor, minus bo'lar ekanmi, Triginatordan minus bor, digil yomonlashyapti lekin o'yinchilarimiz, qirg'iz o'yinchilarimiz, lekin bu yerda Adotti pazarkadan chiqib minus bordi, ikkita va uchinchi raund o'z hisobiga tushdi. 3-0 bo'ldi, 3-0, mana ko'rib turibsizlar hozir переход 11-4 bo'lgan bolalar, eslatib o'taman. Timerni ko'rsatishga harakat qilamiz. Shamoz nagli chiqdi digilda. Ko'ramiz. Bular ham minus bo'libdi, jimitlik urvordi hozir dalni moment. Bu yerda esa Ering bilan Adotti. Jigramdan bitta minus bor va oxirgi o'yinchi bo'lmasa, ikki o'yinchi tartib bor, 3 ekan. Mania. Terminator bilan qoldi hozir. Tepirib o'yinchini ko'rdi, digil urar ekanmi shapat. Vov, Triginator bitta minus bor. Lekin bu yerda Jigger vardi, oxirgi o'yinchi emas esa, bu yerda Mania qolgan. Mania Kaksida clutch olib chiqib berar ekanmi? 2-1 vaziyat. Mania yana bitta powtor qilib berar ekanmi? Ko'ramiz. Bomba o'zida lekin. Bomba o'zida. Informatsiya yo'q, tushgani yo'q, qoyil. Jiga bilan sayib o'tdi. Lekin Mania hozir paysa turib top chiqib berar ekan, ko'ramiz. Mania bitta o'yinchini ko'rdi. Minus bor. Eshitdimi deyman, eshitdimi? Mania olib chiqasanmi? Vau, qomadi lekin 27 HP. Pishoq qo'shib hozir bu qancha puri bor o'sha Jigadan, qoyil. Va bu yerda esa 4-0 bo'ldi. 4-0. Mania olib chiqib ketishiga sal qoldi lekin. O'q qolmagan uchun. Hozir O'zbekiston komandasida o'sha match point bo'ldi. Match point. Endi ikkinchi kartani tomosha qilishga harakat qilamiz. Endi esa bu yerda esa bo'ldi. Qirg'iziston comeback qilar ekan, tomosha qilamiz.
Mana da bitta minus bor, mana juda aktivni o'ynayapti lekin. Pastimiz bor, minus ro'kan va tegrantirdan 2 ta minus olib shu hisobda. To'tta salpomiz orqadan kelyapti. Bomba qo'yilyapti. Adotdan ham minus bor. Kel, adotdan 2 ta uje olib shu hisobda minus. Oyin pro qilib bitta minus bordi. Bitta lekin o'tib ketgan bor. O'yinchimiz Erginator. Minuslar kam beriga. Earring. Eringda bitta minus bor va hozir bomba pahoda yechilyapti. Qochib ketishni. Voy, qo'ti Ering. Voy, azgina qoldi lekin. Bu yerda esa ikkinchi kartani tomosha qilamiz. Sal qoldi Ering 5 pitsa urib oldi lekin boru. Endi esa bu yerda biz hozir Inferno karta ikkinchi kartani tomosha qilamiz bolalar birgalashib O'zbekiston zbori va Qirg'iziston zbori yaxshi o'yinchilar hozir to'plangan danli moment va o'yinni maksimal darajada ko'rishga harakat qilamiz. Hozircha men bu yerda bir ikkita nastroyka qilmasam bo'lmayapti. Как всегда. Так, Озбек, на сам. Hozir o'yinga qaytamiz. Sekundu. Bu yerda so'yishyapti, mana ko'rsangiz bo'ladi, so'yish ketyapti bu yerda. Bular kartani qanaqa tanlashar ekanmiz hozir. Etili Inferno kartasi kimligi bo'lsa ham, to'g'rimi, o'sha o'zini stranasini tanlaydi. Pepsi kontrami? Yo'q, originalni qo'yib o'ynayapti lekin, original. Simski bo'ldi. Так, hozircha hisobimiz bo'yicha birinchi o'yinimizda Toshkent komandasi yutgan va bu yerda esa o'yinni ikkinchi kartani tomosha qilamiz. Inferno kartasi. O'yin boshlanadi. Ikkala komandaga o'rnatilib qolamiz hozir esa. Bitta o'yinchi mas sentrda, ikkinchi Jaga sentrda ekan hozir nima men. Bitta patsat bo'lar ekan O'zbekiston komandasi hozircha passivni o'ynayapti. Hozir esa Shama. O'yinchimiz hozir Nagli. Bu Shama'dan bitta minus bor, Shama'dan bitta minus bor. Bu yerda esa uydan o'yinchimiz mitta hozir uydan urvordi. Va bu yerda Tokus sentrda ochyapti. Sentrni hozir bo'lni egallab olishgan Qirg'iziston komandasi. Bu yerda minus bor Tokus bilan Eringdan bitta chiroyli minus bor. Oxirgi o'yinchi emas. Alpomish qolgan 40 HP bilan. Alpomish bitta minus bor, lekin Shama Nagli buruq qilib minus qoldi. Shamada 2 ta minus qolganlar desam bitta. Tak, Bruno bolalar birinchi raundda hisobga olishga Qirg'iziston komandasi. Tabriklaymiz va o'yinni tomosha qilamiz. Hozircha digil raundlar boshlanadi deyman-da. Opa, da, digillar boshlanadi. Endi qayerga borishar ekan ko'ramiz. Hozir eng qizig'i Qirg'iziston komandasi. Hozir
Sekin o'nishyapti. Bu yerda toks qo'ymasam bo'lmaydi, hozir motdan o'tib ketishar ekanman. Juda zakrit o'tirishdi hozir Qirg'iziston komandasi. Shama bitta o'zi. Arka tarafta esa Manya. Manya o'yinchimiz juda xolcha ko'rsatdi o'yinni. Lekin bu yerda hozir mittidan bitta 3 bor minus bor. Ering o'z vaqtida chiqib minus bo'lar ekan menga. Voy-voy deganlar nima qilib ko'rsatdi hozir bu yerda. Voy, bu yerda Sayjin bilan Adotti yomon minus bor va oxirgi o'yinchimiz Shama qop ketgan. Digilni hozir olib chiqib ketishdi raundda O'zbekiston komandasi. Va hozir Shama qolgan. Shamadan bitta minus bor. Chiqib minuslar ekanmi? Yo'q. Lekin bu yerda Sayjin o'z vaqtida chiqib minus qo'rdi va bu rubar hisob. Так, bu yerda freestyle'imiz 15 sekund deb bo'ldi. Gaplashib o'qilib maksimalni champ, champ anaqa sostav bo'ldi. Так, mitta B tarafdan harakat qilyapti. Bu yerda esa Adotti. U o'yinchini ko'rdi, ikkita o'yinchini ko'rdi. Ikkilanib qoldi. Eng granata yomon tushdi lekin. 90 Digildan hozirga minus qoldi. Sajin 30 HP. Minuslar ekanmi? Harakat qilyapti. Adotti ikkita chiroyli minus qoldi. Va mittini ko'ramiz. Mitti hozir sekin. Sekin, sekin. Bega harakat qilishyapti lekin. Adotti minus degan vaqt ko'r, Adotti ham minus bo'lish kerak lekin Manya hozir degil urvorda mitta o'tib ketgan. Eng qizim Manya biladi bu narsani, eshitdi. Shuni ko'rgani yo'q. Alpomir Sajin kelyapti mitta hozir paysa turibdi lekin mitta. Ular ekanman mitta. O'yinchini ko'rdi, informatsiya bergan bo'lish kerak kamida. Minuslar ekanmi? Manya hozir 2 ta digilda minus qo'rgan. Hozir 2-2 vaziyat. Minuslar ekanmi? Sayjin o'z vaqtida chiqib ketdi. Va B tarafda minus va oxirgi o'yinchi emas. Tengan Natr o'yinchi qolgan. Olib chiqar ekanmi? 2-ga 1 vaziyat. Informatsiya bor. To'shda o'yinchi emas. Juda yaqinligini. Minuslar ekanmi? Harakat qilyapti. Bitta minus qilishiga. Lekin Prankal Alpomush hozir. Minus qilib va 2-chi raund o'z hisobiga olishi. Q-bar bolalar. Q-bar. Hozir imprahildan bitta minusimiz bor, Jiga. Minus bor. O'yinchini ko'rdim, minuslar ekanmi? Sajinda bitta minus bor. USP da hozir Shaman hozir. Mitini urvordi. Ikkita o'yinchimiz hozir kelyapti. Sajin. Sajin ikkita minus bor, lekin mana degil urvordi Alpomishdan ikkita minus va bu yerda esa Chubar hisobimiz. Mesela to'taman bizda hozir O'zbekiston bilan Qirg'iziston. Zbor o'ynashyapti hozir. 1-6 bo'yicha va Chubar. Chubar ikkinchi karta. Birinchi kartani Toshkent komandasi o'z hisobiga olib yutib ketishdi. Hozir esa Inferno kartani tomosha qilamiz. Adotti nagri bu. Adotti yomon minus bo'ldi Adotti. Voy voy voy, mana nagri chiqib ketdi. Ham 2 ta minus Adottidan. Что творит этот человек, дидю? Otib chiqdi, lekin bu yerda Ering to'xtadi-da, ostanovisida. Lekin hozir mitti urvordi Eringga. Bomba qo'yilyapti. Shama bilan hozir esa Manya qolgan, ikkita klatchlar qolgan hozircha. Ko'ramiz, raund olib chiqib yurar ekanmi? 2 ga 4 qolishgan. Orqadan o'yinchini ko'rdi, lekin Imprankal Alpomush urvordi va Manya походу сейф qilar ekanmi?
یا بوده چیکی از وقت چک مینوس خورده تو رو بر حساب مس خیل زمان کم اندست و قچه هم بارده خیل شنه که سال بیر اسلام مزفر تک تو رو بر حساب مس کرک تروب سلا خواز دل ممنت دیگل دونه شد تا خرقستان کمانه سده ای کرد جیگن اپ کار شد کورم جیگن مدر بولر کم ما میتا به طرف تا منه دن یا منه خواست یا من دیگل دونه آتو لیکن لیکن با تا تاک زنم تا مینوس موز بار خواستم میتر مینوس کارده دیگله لیکن اونو شد لیکن بطنه مانیه دیگه نبته مینوس بار مانیه خواسته یا ما انتر لیخت وای شبه وای اوزگیری ها اتر وات کری بسه خواه مینوس رای کم بشم خرکت خواه لیکن بطنه داتی خواست بطنه اوزی خواه کن لیکن لیکن ایرینگ خواست مینوس بار ده لیکن خایل و تروکه تروکه تک برینچ کارتانم تاشکن یوتکن تو اوزبکستان یوتکن اوزبکستان Turukiya hisobimiz, deal raundda lekin Qirg'iziston komandasi yomon shapatli beryapti lekin bor. Shapat qurg'ur bo'ldi, salto ochishyapti o'zbeklar bor, lekin qoyil. Hozircha esa jiga AWP'da. Hozir O'zbekiston komandasi sekin harakat qilyapti. Kirishga. Faqat shu vaq ko'p. ایرینگ دم بیتی مینوس بار خواست اوید مینوس بار ده سای جیندم چکنه گم این گرسه تینگه نتر شد ترپ دوز آدم فلش بیرم هم این تلکه دوات ده دوتا دوتی چکه باز مینوس کارکم دوتی ایرینگ گم بده اوینچیمز با ما بده اوینچیمز بده اوینچیمز یو پاکش دوتی خواست چه خوشه فلانم خالش کندم اگر اوزبکستان کمانده سم حق بارش بلمه ابتده لیکن خالص همه جا دوش هشکی حرکت خوشده جیگه من با تو سنترین خواهد سنتر رکره دیگه با تو شمه گوین کنم شمه شمه لن بیتو مینوز جیگه هم مینوز بارده او پرابیدلو بود سنترین حرکت خوشده لیکن شمه لن اکیت مینوز شما خیلی خیلی کشته تورتو بولار کمی یو تورتو بومده لیکن تریپل کل خواست شما ده بار از اوتو بیتوزی خواگم لیکن بوده ایرین اکیتا دابل کل بلن خواست چون چرا هم دو سابو گالشده فایل تک توروچ باشته اونجون اون نرمز تینکه توات ده مولا تشب کوشتم من یه اون تماشا قلم بزن من یه چه حرکت کمی هم تو خوز چه هم گرین یو شب ترد تو خوزه بگی حرکت کل شهر کم بکوره همز تینگی نتر قبل قرار کم ما تکشمی هم تو خوز بگیم لیکن تو کزم تو چه حالی مینوز بار لیکن بوده میتونه نگه گریب کرد کم بوده حاضر میتونه میسلا که بوده میتونه مینوس باره که بوده شما حاضر از من قرده و بومی اوت وو توکس حاضر که تو مینوس چهار مینوس قوی برای بیت تبرو وارده من از لگه حاضر مانی حاضر سنتر قبول قلب که تو مینوس قرده لیکن تو رو تور صافم است کلیله بود تا خازر جیگی خویم جیگی خوره رکم من جیگی نگره سنترم بود تا شوات تا خازر جیگی نمیتون مینوس بار نگره بود تو گنه چون لیکن بود تو وی بود تو خو بیرده خازر سنترم بروخ سنترم نگره بروخ کشت خازر تاکی نتر بود تو مینوس دو اینچه مصاد بود تو گن مانیم بود تو خلا بیرده شوات شد تو بالا من شو اینچه مصاد یخش اون یکنه چون کپرا گپرا من
Imperial Hell'dan hozir bitta minusimiz bor. Aytib ketishdi, o'yinchini ko'rdi. Tegnatordan 2-chi minus. Bomba yopdi, senterdan alpomash. Ruslan alpomash 2-chi minusimiz bor. Endi esa 2-2 vaziyat. Tegnator senterda Ering esa kutib turibdi. Ikkala o'yinchimiz hozir kirgan. Bomba ham bomba yo'q, bomba senter yotibdi. Bomba center yotibdi. Terminator joyida qimirlamayapti. Triple kill hozir bor, kvadrat qilar ekanmi? Terminator. Bombani bermayapti. Imperial o'zi qolgan. Yo bu da Imperial 3ta minus opshiq hisobimizda va bu tering. Bermadi, bermadi. Alpomushga kirishga va 5-chi raund hisobiga olishda Qirg'iziston komandasi 5-4. Hay, Xinyas, xush kelibsiz, brat. Hozir O'zbekiston komandasida Eka. Shamo nagli burqib ketdi hozir banandan. Tapchanda hozir o'yinchimiz. Infansi bor, Ering eshitdi. Uyda hozir potkanini. Ering qabul qilar ekanmi? 4 o'yinchimiz hozircha uyda. Ering yaptı minus var. Hiç uğrar ikan mı? Çok bomba olsa Ering'den. Agar Ering'den ikinci minus. Adottin yaptı minus var. Leyken 9 hazır Razmin'den. Ve 6. Hüsab Tumas hazır ise Qirg'iziston komandasi ketdi. 6-4. Hozir zakki bo'lish kerak ekanmi-da O'zbekiston komandasida. Ta, keyin kirganlarga rahmat. To'p hozir minuslar ekan. To'p otib o'tdi Imperial hozir o'tmoqchi urib yubordi. Tegnator juda yaqin turibdi, lekin hozir bitta minus bor degan harakat qilgan, lekin 2 minus hozir, lekin bu tadotda hozir urdi va bag'a harakat qilishyapti. B ga kirib ketishdi hozir kamida. B ga esa shama o'z vaqtida ketdi. Shama minuslar ekanmi? Yo'q, qo'yib yubordi. Bomba esa B tarafga qo'yilyapti. 3-3 hozir vaziyat. Mana, mana buni qaranglar. Buni qaranglar, B nagli hozir minus bor, 2 ta o'yinchimiz qolgan hozir. Adotti bilan Saijin. Ering bitta minus bor, Adotti bitta o'zi qolib ketdi hozir. Adottidan o'p chiqar ekanmi raundda? 2-ga 1. Adotti bitta minus bor, Adotti o'p chiqar ekanmi yo'q o'tdi. Mayni hozir o'ldirib. Qoyil. Raund top chiqib o'tdi lekin. Qoyil. 7-4. Chotto O'zbekiston komandasi qiynalyapti, qiynalyapti. Tak. Podpiski berganingiz uchun hammaga rahmat. Xush kelibsizlar bizlarning kanalimizga. Gafurov Abdusamad, brat, 5000 rahmat. Narko, как дела? Hozirgina MVP o'yinchimizni tomosha qilamiz. Adotti 12 kill. Va Qirg'izistondagi o'yinchimizdan Manyada 14 kill. Adotti ham bitta minus bor. Adotti ham minus qilar ekanmi? Lekin tir tarafdan chiqib hozir o'yinchimiz juda hozir Juski rabita qilib tashadi. Hamni qaraylarmi? Shama. Shamada 2 ta minus. Ikkita chiroyli minus qilib tashlayapti hozir. Va bu yerda tapchanda 13 mot terminator. Obdim yuzlar terminatordan hozir bitta minus bor, 2 ta o'yinchimiz hozir 3. Bu yerda alpomiz shama 2 da bu qilgan uchun minus bo'yapti. Bu yerdan ko'tara olamizmi? Da, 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 hozir ko'taramiz. Va bu yerda Ering hozir minus qorda, oxirgi o'yinchimiz alpomish qolgan.
Bomba esa ikkinchi centrda. Da, da, shunaqa viza karta bormi? Viza karta yozilgan, aka joni viza kartaga da'nat qilsanglar bo'ladi. Bilasizlar, biz o'zimizni endi topgan pullarimizdan hozir kelyapmiz. Tagana da'nat tushdi. 4000 so'm Gafurovdan yana 4000 tushdi. 5000 4000 tushdi, rahmat da'nat uchun. Alpomish qiynab qo'yishdi ikki tarafdan. Harakat portimizlar ekan, bu yerda yotirgan atir hozir minus qoldi. 8-inchi raund hisobiga tushyapti. Bu yerda kelinglar hozir bitta narsani nastroykamni to'g'irlab oling. Abavishiyamiz ham так, и надо что сам нормально больше керек хозир. Так, если тот аман биз ара биринчи ойинимиз биринчи картаси D train yutishgan bu turishi ham nagli burib ketgan sham 10 tilik urmadi 10 tarafdan 10 tilik. Sham yuqorida hozir center nagli bur hozir mitr minus qildi. Lekin center egalab olishdi hozir. Chiqishmayapti. Umuman chiqishmayapti. Bor, umuman chiqishmayapti. Ko'rdim. Adotram bitta shamani minus qilib sentra bo'qigan o'yinchimiz. Toks bilan hozir Terminator shu olishgan. Toksdan bitta minusimiz bor, sentr hozir polnostyu. Bo'l, qo'yamiz mana shu narsani. Yo'q, olindi-ku. Tepa qo'yib qo'ydim. Da. Zonar sek. Motor hisobiga ishladi, o'rtoq. Yo, ishlayapti. Terminatordan hozir ham minus bor. Oxirgi o'yinchimiz, ikkita o'yinchimiz qolgan hozircha. Sentrdan ochiq o'rtaga eringdan bitta minus bor. Bu yerda bir qilib, hozir 9 dan ikkinchi minus. 9-4. Так, yangi kirayotgan bunchiligi rahmat kattakon. Podpiskani bos-bos tashlaymiz bolalar. Так, bolalar. Так, donat berayotgan uchun kattakon rahmat. 4000, 3000, 5000 tushyapti. Hozircha. Так, 9-4 hisobimiz. Bu yerda esa hozir Ulson komandasi hozir juda og'ir vaziyatda turibdi. Inferno kartani Ulson komandasi juda aktivni va pozitivni o'ynashyapti, lekin qo'yishmayapti. Hozir Sayjinda 93 HP. Qani ko'ramiz. 90 chiqib qolmoqchi mana shu narjog'imda, bilasiz. Alpomish hozir nagli sentrdan bir qilib Miami minus qildi. Bu yerda esa Sham harakat xotiraga bitta urib yubordi. Bu yerda top toza. Aykirib ketishyapti hozir O'zbekiston komandasi. 3ta kill qilib, bomba ham qo'yilyapti. Sayjin hozircha B o'zini qolib ketdi. Sayjin bitta minus bor, oxirgi o'yinchimiz B'dagini kamida biladi. Lekin o'ta terminator xotnangli bir qilib minus bordi. Alpini paxoda save qilishga harakatlar ekanmi yoki o'zimizda bola save bermaydimi? Vroje hozir Renatning 2-chi minus. Yuzi Abdumali Saidov, oka. Так, Gafur, Gafurovdan 10000. Так, ana 19000 tushdi, rahmat. Halilov 10000 tashabbingiz, rahmat kattakon. Baraka toping. Tolipov Farux 3000. Yana tashlashgan bo'tda Ergashov. Okajon 10000 tashlash, rahmat kattakon. Donat uchun kelinglar o'yinga qaytamiz. Bu yerda esa hisob bo'lmas 5-9 va oxirgi raundni tomosha qilishga harakat qilamiz. Yoki 10-5 yoki 9-6 bo'ladi. Bitta entrimiz bor uje, 2ta minus qoldi Alpomishdan. Bu yerda shamma yuz qilish kerak, bu yerda bitta urib yubordi hozir. Va bu yerda ayga kirib ketishyapti. Ha, hozir top tozalagan tokas hozir. Bilatekan chiqib minus qildi. Hamma o'yinchini ko'rdi kamida. Tokas. Terminator ham o'z vaqtida kelyapti hozir sentrdan. Saydam bitta minus bor va oxirgi o'yinchimiz esa Terminator qolgan. Tozi qolgan, olib chiqar ekan. Bitta minus bor. Lekin Alpomish
ikkita kill bilan 9-6 perexod botdi qoyil. Ta, ketdi 50k. Sajin. Так, донат uchun rahmat bolalar. Poddershka qilsinlar. Uzoq odam bo'lib turib poddershka qilsinlar. Rahmat shunga. At души. Так.